Dilshodbek studiyasi taqdim etadi. Ko'p yillik tajriba asosida shakllanayotgan professional ijodiy personali va so'nggi model zamonaviy texnologiyalar asosida xalqimizning to'y bazmlarida beshik, yosh, sunnat, muchal, yubiley va shu singari oilaviy shodiyonalarda bayram tadbirlari va konsert dasturlarida kliplar, roliklar, reklamalar tayyorlash uchun tezkor, sifatli va ishonchli foto, video, tasvir va montaj xizmatlarini taklif qiladi. To'yxona, san'atkorlar, boshlovchi, qiziqchilar, karnay surnay guruhi, shou balet raqs ansambli, sahna bezak, svetofon, nikoh mashinalari, love story singari, foto, video, syujet albomlari, dekorativ kompozitsiyalar uchun Dilshodbek studiyasida aynan sizni kutamiz. Zero Dilshodbek studiyasi eng yaxshisini yaxshi quruvchi, hamyonbop narx, yuqori sifatni qadrlovchi, xullas to'y sevar xalqimizga, ayniqsa doimiy mijozlarga imtiyozli chegirmalar borligini e'lon qiladi. Dilshodbek studiyasi endi sizga yanada yaqin, yanada yorqin xalqbop studiyasi.